21 million 500 ming so'mdan kamini qilamiz. 21,5 dan ketaveradi. 21,5 dan kami bor. Siz obunachilarni telefon qilibsiz mana. Hozirda o'zida 500 so'm o'tib beraman siz obunachilarga. Aha. Yana telefon qilsin, yana chiroyli xayr bo'ladi. Barakasini bersin. Hozir 21 dan ketdimi uchalasi? Yo 500 so'm bo'lsa 3,5 million deganim yo'q. Siz obunachilarni telefon qilsin mana gap gap, shaytiga gap gap. Mana o'zingiz ketdi. Erkak kishi. Barakasini bersin akalar, qarang. 21 dan. 21 dan. Peshinga beradi. Orqasini ko'ring, 50 ligini. Karabka, yo karabka orqasini. Hali yasab qo'ygan o'xshaydi. Vash ishga. Yil turibdi, qarang. Maza qilishadi. Qachga ekan? 5 shoni olamiz desin, qo'yg'usi yo'q hali. 20 million 19,5 yo'q narsa. 19 ham yo'q narsa. Siz obunachilaringiz mana qo'l bering. 19 million so'mdan qo'ymoqchi edim asli. Unaqa gap kerak yo'q. 18 million 8 ming so'mdan chiroyli pul kam. Barakasini. Ramzan Zubek. Zot bilan zot farqi borda. U bilan bunga сразу o'tsa, oq bilan qora bo'ladi, kunduzi bilan qorong'ida. Albatta aka. Maza qilishadi mana aka. Assalomu alaykum Abror Ali kanalining ashaddiy muxlislari, bizni kuzatib boruvchi obunachilar. Mana bunday zoti bor parodali buqalarni boqaman degan akalar bittadan like bosib, do'sti birodarlar yuborib turasizlar. Sizlar uchun bunaqa go'zal buqalardan olib kelib qo'yganmiz, xudo xolasa. Like bosib qo'llab-quvvatlab tursalaring bo'ldi akalar. Narxlari, bo'ylari, ularni yemoq ichmoqlarini, dastlabki xizmatlarini to'liq qilib sizlarga yoritib beramiz akalar. Bugungi sanamiz 10 noyabr, hafta kuniga dushanba, dushanba kuni hammalaringga xayrli va barakoli bo'lsin akalar. Ekran qarshisiga chiroyli qilib o'tirib olsalar akalar, biz videolarimizni boshladik akalar. Bizni videolarimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'i Toshloq mahallasidan Abdurauf akamizni mol firmalariga kelganmiz. Bu yerga 20 bosh atrofida buqalarimiz kelgan. Bularni narxlarini chiroyli qilib akamizni o'zlaridan yoritib beramiz. Like bosib qo'llab-quvvatlab tursalaring, xudo xolasa narxlar ham bomba bo'ladi akalar. Assalomu alaykum aka. Qachon kelyapsiz? Tumsa aka, charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Tuzumsiz? Obunachilar, sizlar charchamasdan Abror Ashaddiy muxlislari, yangi obunachilar. Shu qo'ng'iroqchani bosib qo'yasizlar, xudo xolasa yangi mollar, zo'rlar shunaqa ola paroda, shved paroda, hammani zot ishqibozlari Abrorimizda chiqib turaveradi. Biz olib kelishda davom etaveramiz. Xudo xohlasa. Bosinglar, kommentariyaga iliq fikrlardan bildiringlar, xudo xolasa. Olmasalar ham laykni bizda ham bo'lsin deb laykni bosib поддержка qilinglar. Shu ukamiz ham kuchayib ketsa, xudo xolasa hammaga manfaatli bo'ladi. Xudo xolasa o'sha trenddagi kanallar orasida birorta ham ko'rinib tursa, Inshaalloh. bizga manfaatli Xudo bo'ladi. xolasa buqalarda zo'rlari kelgan. Ha, vashi dahshat, dahshatlari kelgan. Ukam, yangi qo'yyapsiz, zo'ridan qo'ying. Zo'ridan. Obunachilar ham tomosha qilsin, maza qilishsin. Abror uzdan kutamiz shunaqa mollarni deb tayinlanib tursin keyingi safarga ham. Bemalol mollar ko'rsating, xudo xolasa zotli mollarni jaydari narxida qo'yib beramiz uka. Akalar mana qarang, toza российский порода lar kelgan. Bu yerda 20 bosh atrofida bor. Ko'rib mana tomosha qilinglar, mana bunday buqalarni ham ayib polvonlardan kelgan akalar, qarang. Mana. Xudo xolasa zo'r. Oxirida metr bor. Buni aka yemoq ichmoqlari sinovda Ha, o'tdi. xudo xolasa Abrajon bularni asli yegizdirib ichkizdirib ko'rsatsa ham bo'laveradi, shuncha mol tomonga sig'maydi. Urushni boshqa hali bo'ladi, bir-biriga hali qilish mumkin. Bemalol yegizdirib, ichkizdirib men ko'rsatib Akalar kelganimizda ko'rdik, Ha. yeb turgan variantda edi, yeb turib. ko'rsatib beraman men. Ha. Yana obunachilar. Xohlasalang video qilib tashlab beradilar, xohlasangiz xonadonlaringga borsa yegizib ko'rib olinglar, Ha, sinab xohlasangiz doktorlar bilan ko'rib olsanglar ham bo'laveradi akalar. Mana Mana qarang. ko'ring. Bunaqasi kamdan kam bu. Bozorda ham to'q. Qidirib topibsiz shekilli aka. Yo'q, yerda yo'q deydi-yu. Baquvvatligini qarang buni. Usti ham o'ta elli, oyoqlari ham o'ta baquvvat. Maza qilishadi. Xudo xohlasa akalar olmasalaring ham bittadan like bosib turasizlar. Xonadonlaringda kamida 10 tadan shunaqasidan bo'lsa akalar. Ha, olib akalarimizga biza bir xon taxmin o'lchab qo'yamiz. Aha. Ko'ryapsiz. Bo'ylari 1.20. 20, bittasini 1.20 dan chiqaveradi. Olib borib yemni berishadi. Vashi jinni bo'ladi. Agar bular dehqon akalarimiz bo'lib qolsa, voy 25 million turishadi bozorda. Albatta Bizdan akalar. Bo'lmaydi. Akalar YouTube'dan ko'ryapsiz. Yengil sotamiz. Abdurauf akamizdan ko'ryapsiz. Bozordan kamida 500 minggacha arzon bo'ladi akalar. 500 ming arzon bo'lmasa olishmasin. Mana ko'rishsin. Mana. Bozordan Abrorjon 3 ta oladigan obunachi bunaqani yig'olmaydi endi. Albatta Kamdan akalar. kamda. Bittasi chiqsa bittasi Butun bozorda aylanib chiqish kerak bularni topish Ha. uchun. Bittasi xil kelsa bittasi xil kelmay turaveradi. Shunaqa zotli mol kamdan Sirg'alari kam bor keladi. hammalarni. Bu ikkinchisi. Ikkinchisi ketdi. Mana bu Uchtasini birdan qo'yamiz akalar. Uchtasini birdan narx qo'yaylik. Ha. Mana busini ham ko'ring. Polvonligini suyakdor zo'r buqa. Qarang, orqa holatlari, sizlarga holatlari ham pachka turibdi aka, qarang. Tirsillab turibdi. Xudo xohlasa, og'a odam baraka topadi Abrorjon. Albatta aka. Abrorjon bularda xo'p, bu osmon narx aytmaylik hali 23, 22 unaqa narxlar yo'q. Uchini olamiz deysin, 21 million 500 ming so'mdan kamini qilamiz. 21,5 dan ketaveradi. 21,5 dan kami bor. Siz obunachilarni telefon qilibsiz mana. Hozirda o'zida 500 so'm o'tib beraman siz obunachilarga. Aha. Yana telefon qilsin, yana chiroyli xayr bo'ladi. Barakasini bersin. Hozir 21 dan ketdimi uchalasi? Ya 500 so'm bo'lsa 3,5 million deganim yo'q. Siz obunachilarni telefon qilsin mana gap gap, shaydiga gap gap. Mana o'zingiz ketdi, erkak kishi. Barakasini bersin akalar, qarang. 21 dan. 21 dan. Gap yo'q akalar, qarang. Kim beradi? Bozorda ham yo'q bunaqa narx aka. Endi buni sal kichikroq variantini ko'rsataman. Samanlarini. Mana bular vashi jinni buqalari. Og'a odam baraka topsin. Mana buylari Tanasida 18 gard yo'q, kilo qarang. bularni. Mana. Mana Gilamda oqilgan deysiz ko'rib. Bularni ko'ring. Mana. Mana busi ham o'ylashadi. Oqlarni ko'ring. Aka, bularni parodasi qanaqa edi? Bular rossiyskiy uka. Rossiyskiy. Baş 5 tasi rossiyskiy ekan. 5 ta, 6 tasi ekan. Mana 3 ta, 3 ta. 6 tasi rossiyskiy. Oltitasi rossiyskiy paroda ekan. Lekin Zoti bor narsa. tozasidan, yuzdan bemalol olib borgandan keyin ham tekshirtirib olishadi. Yoldirib qo'ymaydi. Xohlasa bular vashi to'nma bo'lib ketadi uka. To'nma bo'lib. Oyoq qo'llari uzun. Qarang. Maza qilishadi. O'zimizni jaydari buqalarga qaraganda ancha uzun. O'zi shuni ko'ringanda bilishadi o'zi. Abrorjon. Buni bo'ylab bitta o'lchab qo'ysak aka. Mana. Eng kichkinasini o'lchaymi? Eng kichkinasi ham o'zi Eng kichkinasi ham 1.17. 1.17. 1.17 dan olsa olsun. Uchovini ham. Buni ham aka narxini bomba qilib qo'yib berasiz uchalasini. Qilamiz. Uchovini olamiz deysin. Hali 20 million, 19,5 million yo'q narx. Mana uchovini olamiz deysin. 19 million so'mdan bir yerga olamiz deysin, chiroyli pul xayrini qilib beramiz. Abror uzdanman deysin, yana chegirmasini qilaman uka. Mana telefon. Barakasini bersin aka, qarang. Abrorjon, bitta nu tomoni bor. Aha. Hozir uni ham, buni ham 5 pul beravermasa, mana 3 ta qo'ydik. Mana uni ichidan dangal, mana 21 million so'm, 21,5 million so'mga o'zimizga bermaganda, mana molni. O'zimizga bermagan. Tanlab olamiz, zo'rini tanlab olamiz deysiz. Mana buni o'zini bo'lsa Ay polvonni qancha deymiz aka buni? 23 million yo'q narsa. 22,5 ga botirib beraman buni o'zim. 500 tushib yubordingiz. Ha, sheydi o'zida. Gap yo'q. Akalar, bu savdo uchun qo'yilyapti narxlar. O'zingiz telefon qilsangiz, o'zingizga alohida tushib berishadi akalar. Telefon qilsin bo'ldi. Bularni ham shu 500 so'm usti bor, buni ham. Tanlab olish Zo'rini kerak. Zo'rini tanlab olamiz deysin. Bularni ham 19 million 500 dan tanlab olish. 19 million Endi 500 mana ming. buni ko'ring. Akalar 3 santimetrga qarang. 2 milliondan tushib beryapsizmi o'shanda? Ha, 2 million so'm. Aka. Ha, qarang. Buni qarang. Buni beliga olib. Bu shved bilan beliga olib gibrid. Gibrid rangdan qarang. Buni oyoq holatlari ham o'zi aytib turibdi aka, baquvvatligini. Zvachkalar ancha turib to'xtamay. Hech qanday kasalliklari yo'q. Og'iz burun holatlari ideal turibdi mana qarang. Gardi humogan. Borgandan keyin ham tekshirib olishaveradi. Xohlasa sinovni bir haftaga beramiz. Havoli kasal bo'lmasa qovonag'i turib beraveraman aka. Albatta Qachon bo'lsa, aka. xespet bo'lsa. Akalar xonadondan sotilyapti, garantiyasi beriladi. Qachon kelsangiz darvozalar ochiq bo'ladi Xonadondan akalar. olish maqsad o'sha. Qochib ketib, bitta ikkita mol Beriladi, sotib- o'shaning uchun olinadi. Qochib ketilmaydi akalar. Maza qilishadi. Bu ikkinchisi. Ikkinchisi. Ideal. Orqalari ham polvon kamera kelish kelishgan narsa. Mana uni ko'ring. Qora ham o'ziga yarasha alohida tema bu ham. Boboqlari, bo'yin tomonlari. Boboqlari ham. Juda polvon ekan. Yoshi keladi aka. Ha, yoshli Qarang. yosh. Sirg'alari bor ekan mana. Bunisini ko'ring. Bunisi ham вообще ishkalandi. Qirg'iziston buqalari xotirjam damiga beradi bu. Mana ko'rsatib. Kelar qirg'iz buqalar bilan baslashaveradigan variantlari. Mana. Buni ko'ring. Uni alohida tema bu. Bu Biz akalar 18 million 800 dan 5 tasi bir joyga olaman deganlarga. Aka endi buni ichida bo'yi uzuni bor, semizi bor. Zotlisi bor, zotsiz bor. Endi bu yerda ham asli hammasi har xil zot bu yerda. 5 qo'l baravar emas. Abrorbek zo'rini tanlab olamiz desin, shuni ichidan zo'rini endi ko'zlar bilib turishibdi. 19 million 500 ming so'm zo'rini. 19 million 500 mi? Olib borib beradi. Dastlabkamiz qayergacha aka? Toshkentgacha biz bo'yinda bo'lsa. Barakasini bersin. Akalar 12 ta viloyatga yetkazib beriladi, faqat kelishilgan holatda. Toshkentgacha, Toshkentdan u yog'iga yetkazib beriladi akalar. Mana Telefon qilib muomalasini qilsalaring bitadigan joy akalar. puli arzonlari Deysin bo'ldi mana bo'ylari даже uni kichkina ham. Kichkina ham. Endi Buni bo'ylari nechida aka? bo'ylari beshtasi. 14, 1.15 dan kelaveradi. Qo'y. 1.14, 1.15. Mana monoslarni ko'ring. Bularni ham Bellarida polosasi bor. 15 kelaveradi. Orzurroq degan variantidan orzurroqlari ham bor. O'sha bo'yda, o'sha kачествоda. Lekin endi zotida farqi borligi uchun Albatta bular aka, ancha yengil bo'ladi. Narigilarda Ikkitasi- paroda bor aka, o'zimizda. Ikkitasini Mesni qo'yamiz. buqalar. Ikkitasini. Buni Qirg'iziston buqa bilan qo'sh. Bosh Qirg'izistonniki ekan. Abrorjon, mana. Qirg'izmi? Qirg'iziston. Ha, Kaka. Sirg'alari turibdi. Buni o'zimiz topmaganmiz ya, boshqa bo'lmasin. Bitta borligi uchun bitta Qirg'iziston buqasi ketyapti. Buni onasi ham, onasi ham mana qarasam bo'laveradi. Bu ekanlarni birga qo'yamiz a? Ikkovini olamiz desam 17 million 500 ming so'mdan qo'yib. 17 million 500 17 dan. million 500 ming so'mdan. 35 million bo'ladimi? Aha. Borani sheydi o'zida mana 34,5 berishsin. Yana telefon qilishsin. E, barakasini bersin akalar 250 dan tushib qo'ydilar. Shayda o'zida. Telefon qilsalaring bundan da arzon bo'ladi akalar. Mana mana Tim qora ekani faqat dumida oqi bor ekan akalar qarang. ixlos qilib boqadigan. Bu birinchisi. Bularda ham uchtasi bitta chiqadi. Xolisa zo'r ekan qarang. Mana bu. Mana bu limuzin gibrid. Akalar, qorasidan deysizlarmi, estonidan deysizlar, hammasidan bor ekan. Bemalol telefon qilishsin. Avvalo Dumba yoqsa savorgan, telefon, qarang. Ha, yoqsa telefon qilishsin. Yoqsa narxi boshqasi. Akalar, xudo xolasa boshqa kanallarga qaraganda arzon qo'yilyapti. O'zlaring ham ko'rib borgansizlar, bozorlarda ko'ryapsizlar. Xudo xolasa Abrorjon arzon. Jaydari buqadan ko'ra ozgina qimmat bo'lishi mumkin, lekin bularni ertasi ancha kelajagi bor narsa. Ertasi bor narsa olinglar. Meni olinglar demayman, xolos aytyapman. Zo'rini olinglar, ertaga zo'r pulga sotasizlar. Kimni Albatta, olsalar ham. yaxshi narsa doim pul bo'lgan. To'rt son narsani olinglar, mana uni ko'ring, kachoqligini. Buqani yasab qo'yganga o'xshaydi. Hammasini orqa holatlari pachka ekan qarang. Alloh orqalari ham. Bozordan xudo xolasa tevib olingan Polvon. buqalar qarang. Zag'ilman. Ukam, uchovini olamiz deysin, qo'yib shu 18 million so'mdan narx qo'yamiz. 18 milliondan qo'yamiz. Telefon qilishsin, xohlasa beher ish olmaydi. Shuni tanlab olishga ham plyus minusini qilmayin 18 dan zo'ri ketaveradi. Bu ham 18 dan ketaveradi. 18 dan zo'ri. E, barakasini bersin akalar. Mana bu yerda Tarafda ikkita mana, ikkita puli quloy bor. Bular ham saman buqalar. ikkita mana ro'zg'or boblarida. Mana, mana bu yerda buqalarni ham. Bular ham to'lpog'idan, juda chiroylisidan. Oldi o'ngirlarni ko'ring kattaligini. Shishkalarni buqalar. Hali yoshi kichkina. Ha, yoshi kichkina, katta bo'lgan jussasini bo'lgan. Bular tonnalab ketadi xudo xohlasa. Mana ikkinchisi. To'g'risi ekan. bo'ldi. Bularni yengil qo'yaman. 17, 17,5, Oq 16,5 oq yo'q. Ikkovini olamiz desam 32 million berishadi. Yana telefon qilishsin, beher ish olmaydi. Abroruzdan mana mana kangri telefon qilishsin, chiroyli pul o'tib beraman mana gap gap. Barakasini bersin. Akalar 50 ming 100 ming emas. Chiroyli qilib o'tadilar. Shu paytgacha telefon kelyapti. Chiroyli qilib o'tib, xayr kamini qilib beryapti. Xudo xolasa narxlarimiz yengil bo'ldi akalar. Akalar shu yergacha videomizni ko'rgan bo'lsangiz bittadan like bosib, obuna tugmalarini bosib qo'yasizlar. Kanalimizda rivoji uchun ozgina bo'lsa-da hissalaringni qo'shgan bo'lasizlar akalar. Shu bilan videolarimizni yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda xudo xolasa bundan da arzonlarni akamizga olib kelib beradilar. Xohlasalaring заказ qilsalaring, qanaqa zotli порода buqalar olib xohlayotgan bo'lsalaring, заказ bersalaring olib kelib berishaveradi akalar. Like bosib, do'st birodarlarga yuborish esdan chiqmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.